Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Va rahmatulloh barakatuh. Hurmatli yurtdoshlar, hurmatli obunachilar, akaxonlarim, do'stlarim. Xudo xolasa, hurmatli obunachilar, bugun sizlar bilan Muhammad Ali Ali Uskan Lajmin do'stlar, Andijon viloyati do'stlar, mashina bozordan sizlarga ertamanga kelib saharga svej videolar ta'sirga tushiryapman. Akaxonlarim, qani 2 kun oldin Andijon mashina bozoriga kelib juma kungi videoda qo'ygandim. Damaslar qatoridan kelar, ertamanga svej videoda qo'ygandim. Har xildan qo'ydim. Yil yangisidan, yil eskisidan, arzondan, qimmatidan aralashtirib qo'ydim. Keyin 1000 dollar puli borga ham 1 yilgacha nasiya damaskilar qo'ygan akalar. Prosmotrga hurmatli obunachilar akalar, boringlarga shukr, poddeshkalar akalar, nihoyatda akalar zo'r bo'lyapti. 40 mingta prosmotrga kelar videoyimiz, layklar soni akalar 3 mingtaga yaqinlashib qopti. Akaxonlarim, aytaman, mana shu narsalardan poddeshka akalar, mana shu sizlar poddeshkalardan motivatsiya olgan holatda hurmatli yurtdoshlar, qaysi mashina bozorga borsam ham sraz ana shu qatordan akalar, misol uchun damaslardan zo'r layk bo'lyaptimi, zo'r prosmotr bo'lyaptimi? Demak, akalar damaslar videosini bosaman. Qani akaxonlar, boshlab yuborgan jondan damas 1 damas skillarda egalaridan, dehqonlardan arzonlarini ko'rib beraman. Akaxonlar, qani boshlab yuboryapman. Bitta narsani so'rab qolaman sizlardan. Ukinglarda kichkinagina mehnatchasini qadrlagan holatda bitta layk bilan podpiska bosib qo'yasizlarga umid etaman akalarim. Xudo xolasa, sizlar bosayotgan layk podpiskalardan pul ishlamasam ham, lekin akaxonlar, videoyimizni trendga, topga akalar, rekomendatsiyaga chiqishiga anchagina o'zining hissasini qo'shadi. Sizlardan podpiska, layk, podpiska ukinglardan zo'r qilib akalar, Andijon mashina bozoridan abzorlarni qilib berish. Qani boshlab yuboring. Boshlanishiga 22 damas bor, yil yangisidan dokumentlarga javob, rasxodlar yo'qdan yil yangisidan boshlaymiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum, Rossiyada musofirda ishlab yurgan tog'ajonim, charchamayapsizmi? Yangam sizga telefon qilib, dadas qachon pul jo'natasiz? Pul nima bo'ldi deb boshingizni qotirib tashadimi? Buning yo'li juda ham oson, tog'ajon. Jigar, buning kim bor? Shunday Play Market kirasizlar, yo App Store'ga kirasizlar, Satisfy Allowance kechak qilasizlar. Uni juda oson. Shundan keyin Rossiyski nomni kiritib registratsiya qilasizlar, Rossiyski kartani kiritasizlar va shunday O'zbekistonga xohlasangiz, ani Xumoga xohlasangiz, Uskatga bemalol jo'natsangiz bo'ladi. Eng qizig'i, uni hech qanaqa bankka borish shart emas, shuni ilovadan ziq etib pul tashlasa bo'ladi. Uslugalari ham juda kam. Aytgancha, tog'ajon, yangam sizga svet pulini to'lashim kerak, qachon pul jo'natasiz, gaz pulini to'lashim kerak, qachon pul jo'natasiz deb boshingizni qotirib tashadimi? Tog'ajon, buning yo'li ham juda oson. Siz Rossiyada turib xohlasangiz, suvga xohlasangiz, gazga, xullas, любой kommunal to'lovlarga Tespay orqali Rossiyada turib, любой kommunal to'lovlarga pul to'lashingiz mumkin, tog'ajon. Kanishda, chunki eng zo'r kursda Tespayda. Ha, aytgancha, tog'ajon, Rossiyada turib Tespay orqali uydagilarni boy qiling. Ting-ting pullarni tashang, uydagilar xursand bo'lsin. Tespay, Rossiyadan turib oilangizni boy qiling. Sof savdodan yangi mavsum. Xo'p, minoksidil mahsuloti 5, 10, 15% gacha bor. Uchtasi birdalik, italyan effekti zo'r bo'lyapti. Semiraman degan insonlar uchun jensin mahsuloti, samyunvan va red jensin mahsulotini xarid qilishingiz mumkin. Effektiga 100% garantiyasi bor. Rezultat bermasa, pulingizni 100% qaytarib beramiz. Meda qurtidan xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Benlaks mahsulotlari effekti juda ham zo'r bo'lyapti. Prostatadan xalos bo'laman degan insonlar uchun asalni pastali, oq dog' va psoriazga bizdan davo olgan klientlarimiz juda ham ko'p. Ozdirish uchun Tony Pantera, Fadzo, Valsini, Bobby mahsulotlarini xarid qilishingiz mumkin. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida metrogacha dostavka qilib yetkazib beramiz. Salomat bo'ling. Xo'p, akalar, boshlab yubordik. Mana sizlarga aytgan damasim. Yil yangi degan akalar videoda boshda 22-yil ishlab chiqargan oppoq sveta damasiki. Qayerda mashinasi aka bu? Shahardagi. Ancha shaharda mashinasi bo'lyapti. Kraskasi bormi yo'q? Yangi 5 kun bo'ldi chiqargan. 5 kun bo'ldi. To'xtang, bu 23mi? 24. Akalar, 22 degani bu tomonda ekan akalar, 24 dan qo'shib ketyapsiz ekan. Sirasi siz o'xshatyapsiz menga bitta kega. Qarang, qayerda mashinasi ekan shahardizmi? Akalar, 24 2-3 kun bo'lib chiqqaniga masla damas. Nol akalar, probek kishisi qo'ymadingizmi bunga? Yo'q, kishisi qo'yishmadi. Aka, nechi pul bo'lyapti endi buni sotishingiz? Anaqa 8100 deb turibdi. Kamini qidirasiz mashinadan? 8. 8 oxiri. Do'stlar, Andijon mashina bozorida mana sizlarga ma'lumot o'rnagalar zo'r bo'lyapti. Yil yangi massa damasaklar chiqqan 3-4 kun bo'lyapti. 8100 dollar qo'yilgan narxi. Oxiri 8 da gaplashamiz deyapsiz. Nasiya savdo qilib bermaysizmi? Yo'q. Nasiya savdosi yo'q, faqat naqdiga. Akalar, faqat naqd puliga nasiyaga savdosi yo'q. Nomingizda mashina, muammosi yo'q. Gap yo'q, dehqonchilik. Akalar, mana sizlarga dehqondan o'zlari nomlari davas. Nomerni aytib bering. 97-lik 988 55 55 05 05 raqamlariga telefon qilinglar. Telegram, WhatsApp bor. Gap yo'q, charchamang aka. Do'stlar, mana sizlarga videoni boshda 24 dan boshlab qo'ydim. Men dars yuramiz. Yil eskiroqlardan, yil yangilardan aralashtirib ko'raveramiz. Egasi bormi ekan buni? Assalomu alaykum. Sizdan bormi ekan mashina? Qo'shib ketaveramizmi buni? Narxi bilib ketsamchi. Narxi
72. Yıl neçi bunu? 21. Akalar, 21'de 7200 dolar diye şey yaptı. Maşından bazarıya koyulgen narhı. Bu ya mitteslar için malumat. Selamun aleyküm. Hoş bir tura mısın ki o reklama ki? İgası yok mu ya? Yok, İgası yok. Narhı mı kesem ki bunu? 7000 yıl içi? Numar koymazsın mı? Akalar, 7000 dolar. Kamın kabiri şey yaptı, yeli 20 yıl işlep çıkardın yeniden, telefon numarıyla koyuşardı. 7200 kamın kabiri arası. Kiraz kesme olmuyor mu akibin? Tozda maşına. Prebigimiz kaçı? 90 mi? 90 mi? Bu subutken masrafası bor maşınamızı. Görsatıdan koyu bana. 91 minut kaptı. Rinoninleri bor endi. Balonlar halatı yaşlı. Yani halatı tozda maşına anasılar ki. Oltamonda görmüşler. Tayrufkiler yan borakken. 20 yılda bu oyunu çünkü kuşken eken maşına tepe pas polları geçiyor çünkü eken dostlar gaz koyup koyken sarı eke bünge temirbetten gaz koyup koyuştu hayırlı maşınası bu eke bu bu cahattı maşınası mı ekeler bokşam oldu maşınası yaş ne çul dediniz eke bunu 7200 7200 kamerka bir şey yaptı nasıl bir rastım bir misin bu eke 4000 pulu basa ver ona ekeler 4000 dolar pulu borge huzurda kilişu nasıl bir sağlığı bir şey yaptı bankta koşmagen halatta ne çoğu bir rastım ki 4 pulu borge 1 yıl geçe gitti oraya ekeler 1 yıl geçe nasıl bir sağlığı olsun numarı zayt bir eke bünge 90'lik 755 55 51 telefon rakamları telefonu kılığına bir adak ama nasıl bir Evet, mağaplar. Saat yapar okuyalı için ne sar? Yeli iskirok 17, 18, 19 da görüyoruz. Egeas yok mu ki bunu? Selam aleyküm. Sarıda mas maşını? Hoş toka. Hoş toka, koşu oraya malumatın YouTube'ye bunu. Selam aleyküm. Kim egeas bunu? Hoş toka, sabah gitti yaptım. Bir tane o, daha çiğlen kadar. Narka çiğlen bunu? 6.000. Yeli ne çiğlen, hoş toka? 17. 2017 6000 dolar kamana kılıp veriş yaptı. Telefon numarı koymuşsun mu elonge? Yok koymuşmadı. Valoş isimde tayrıfkaları bor maşına. Ya şimdi maşından seke nabat nabat sürüp götürürüz. Egesi borlardan. Egesi yok bunu. Sizden masma ki? Kusuyu bulam. Ne için bunu? 10. Akele ben aslar 2013 yılı işlep çıkarılgen adam. Oppok sivette. Namazık ki. Balonları holatı yakşıyken. Hayırlı maşınası bu eki bu? Şarğonun gelişti tuttu balonlar yenge Tayyar öfkeleri var Kiraz kesme olmuyor mu ki bu damaz? Var, neçin faiz yok bu? 353 maşınlarını basıp ötken prebiyeki var Nere git o moda gelir ki kaputta maşınlarımızı kiraz kesip orayken Hala salonlar Görünüşleri Tepeyi kocini materyal tartıp koyuşken Monster, Hadaloy, Karopke Motor cevap da yapsa ki Rasko diyor, gazı var Bezini hem gaz gelip yürüyemiz Bizim en gaz geldiğim olay yürüyemiz eken dostlar. Dostlar ki otomandan görmüşlere. Polini çakların görüp orası. Üşemeydin mi bunu? Şaptın hiç bir de polini kursatıp öyle hiç. Hani pol görmüşler. 2013 değil ama değiliz. 2013 değil işken. Hiç bildi yapsak ya bunu? 4800 Akeler 4800 dolar değil şey yaptı. 2013 kiraz kesi bana şu yan boştan da kaputu da bor iken. Bir megeniz buldu mu madem bu ekibini sıramızı? Orası bana ulaşıp yani yok ha? Variant, bank, nasıl bir resim pulu olsun? Bir 2070 olsa bir iki ayı bir anımız. Riyarın pulu bor telefon kılırsın mı? Nasıl bir sağda olsun? Tur bir şey Köp kömez, tur bir şey 2000 pulu borç. Ona ay azar olsun bir anımız. 2000 pulu bor gibi olsun, bir iki ayı. Akeler, 2000 pulu bor gibi, bir iki ayı nasıl bir sağda olsun bir iş yaptı? Köp kömez eken, fakat Nasıl 2000 pul var ki? Nasıl pul genç oluyandınız? 4000? 4800. 4800 kamını kıverir şahı. Numarı zaten bu yani? 99. 99. 140 var. 81. 81 telefon rakamları. Gel telefon kılınlara. Telegram WhatsApp biz var ha? Numarı da. Ne çil? 17. Kiraz kaçtı bu yani? Kapalayı da var. Bu kapalayı da var. 17 de yılan. Kapalayı da var. Kim orkut olması bu stoplu bir çekildi. Bu tamamında. Yaş. Merak ediyorum, maşı tamam stoptu. Neye de petnosu var eken, hem de maşı yerde. O gün cevap peki tozu, şeride kiraz kesi var eken, 52.17. Bunun prebiyeki kaç eken? 245.000. Kaçı? 245.000 basıp ötken masrafası var eken. Tayyar öfkeler koyuşken eken polini. Balonlarımız halatta, yaşı halatta. Çihulları var, poli klinonim cevap cevap. Selamun aleyküm. Ana, polini salonları. Yaşı. Kıyıda başlarsın bu?
Asakana mashinasi. 245 ming probeglari bor. Hadovoyiga, mostiga, motoriga javob paka buni. Rasxati yo'q. Oladi minar. Nech pulimiz aka buni sotishga? Bu 6200 dollar. Akalar 6200 dollar naqd pulga kamini qilib berishyapti. Nasib berasizmi buni? Bu ham shunaqa. O'shunaqa keyin pul borga berasiz, 1-2 oyga. Yaxshi, nomeringizni aytib qo'ying aka. 99lik. 141. 81 81 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Nechchi buni yili? 12. Narxchi? 5000. Akalar 2012 5000 dollar kamini qilib berishadi. 1 2 3 bitta akadan bitta telefon nomer qo'ydim, ha aka. Charchamay. Xo'p, qani so'raymiz yana egalaridan. Assalomu alaykum. Voyga charchansizlar. Qo'shib bilan YouTube'ga buni shart emas. Narxi bilib ketsam-chi? 5000, 11 yil. 2011 5000. Akalar, ma'lumotlarni bilib qo'yasizlar, 2011 da 5000 dollar deyishyapti. Toza mashina bozorga qo'yilgan narx akalar. Telefon nomer qo'yishmadi. Endi akalar, manzil Anjon mashina bozori turibdi mana. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ma'lumotlar qo'shib bilan YouTube'ga. Charchayapsizlar? Yo, endi eski mashinadan, biroq ko'p qidirmaydi. Yangiroq bo'lganda. Kim mashina so'zi bu? Boshlay qo'yaring. Shart emas. Narxi bilib ketsam-chi mashinangiz? Nechchi yil? 9. Narxchi? 4 deyapman. 2009 4000 dollar deyapsiz. Yaxshi, savdo oylab bersan. Akalar, ma'lumotlarni bilib qo'ysa 2009 4000 dollar deyishyapti. Egasi bormi ekan buni? Assalomu alaykum. Ma'lumotlar qo'shsak bo'ladimi buni? Nechchi o'z buni yili? 16. Narxi? 5.5. Akalar 2016 ni 5.5 ming dollar deyishyapti. Yuramiz, yuramiz, so'rab egalaridan. Qani? Qo'shib ketaveraymi buni boy aka? Evet. Savdo ketyaptimi yo? Assalomu alaykum. Salom yaptim. Yap yagala. Salom bo'layotgan joydan ketyapti. Nech pullagan yili? O'zini yili nechchi qancha so'rayapsizlar? 16 yil. Aha. Nima yana? Bitta kapalada jinni kraskasi, orqa kirilovda kraskasi bor. Mana do'stlar, aha. 5175 dollar qilyapti. Qilyapsizlar. Ha. Aka bilan tortishyapsiz. Tortishyapti. Bozorga qancha qo'ydingiz aka? Narx. Bozorga 55 qo'yib oldim. 5500 qo'ygandingiz. Akalar, mana sizlarga ma'lumotni dahshati bo'lyapti do'stlar. Baraka bo'layotgan joydan, issiq joydan so'rab ketyapman. Yilli kraskasi bozorga qo'yilgan narxi akalar, so'rashayotgan narxi 5500 qo'ygan ekan. Aka, 5100 qancha qilyapsiz? 5175. 5175 dollar qilishyapti ekan akalar, 2016. O'z savdo oylab bersin, charchamanglar. Ana akalar, savdoda issiq joyini olib qo'ydim sizlarga. Egasi yo'qmi ekan buni? Assalomu alaykum. Qo'shib bilan YouTube'ga? Yo'q, deb qo'yadi. So'rab qo'yaman. Egasi kim o'zi? Bu yerdami egasi? Assalomu alaykum. Qo'shib ketsak bo'lar mi aka buni? Qo'yib qo'ying, shepam. Bo'ldi hozir. Buni so'rab ketamiz. Nechchi buni yili? 12. Qayerda mashinasi aka bu? 6-yildan. Akalar, 6-yildan kelishdi. Yil 2012-yil ishlab chiqarilgan. Mana sizlarga Damas 2 oppog'idan. Kraskasi bormi yo'q aka buni? 29. 24 kuz qo'yilgan. Ha, balonlarimiz akalar holati o'rtacha holatda. Dam qo'yib yubordik-ku bu? Ha, hozir damlabdi. Chixonlari bor, dinoyimlari joy-joyida. Prebegi 459 ming ekan aka bosib o'tgan. 10 shumka qilib qo'yishgan ekan mashina. Gap yo'q, tarifkalari ham bor. Tomammi? Tom shumka emas ekan, lekin gap yo'q. Kuzov 24 do'stlar. Ya bismillah, ani. Orqalari, pollari ham shumka ekan. Bo'y salom. Ana shunga ham qo'yishgan pollarini bir tomon ko'rinishlari. Xo'p, 6 yildan kelishganda nech pul deyapsiz endi buni aka? 5200. 5200 dollar. O'zini yili nechchi edi o'zi mashinani? 12. Akalar, 2012 24 kuzov 5200 dollar deyishyapti. Kami bor. Kamini qilib berishadi. Pul ozga nasib beramizmi, bermaymizmi aka? 2 oygacha bera olamiz. Necha pul borga berasiz? Asi 2.5 ming tepasi puli bo'lsa beraman 2 oygacha. 2.5 ming puli borga telefon qila olasizmi? Ha. Agar 2.5 ming puli borga bank yo'qman desa, bank haqida bera olaman. Gap yo'q. Qancha puli borga chiqadi bank bo'lib? 2.5 ming. 2.5 mingdan chiqib qoladi. Yaxshi. Nomeringizni aytib qo'ying. 93. 93lik. 255. 00092 telefon raqamlariga telefon qila berasizlar. Telegram, WhatsApp bor aka? Gap yo'q, charchamang. Hozir. Assalomu alaykum. Egasi kim ekan buni, amak? Egasi u yerda. Ketdimi? Gap yo'q. Narxi bilib ketsam-chi buni? Nechchi buni yili? 12. Narxi? Narxi 52 ham bor deyiladi. 5200 dollar kamini qilib berishyapti 2012. Ega salqinda o'tiribdimi? Egasi. Gap yo'q. Charchamanglar. Xo'p, buni egasi mashinada aka? Maloshni edi. Ha, uni olib turibdi. Nechchi buni yili? Boy aka, nechchi buni yili? Ko'ring, 13. 2013 ekan, maloshni svetda. Kraskasi?
orqa kiringlar. Aha. 2 ta 1/2 ta orqa bagaj chizig tepasi, narigi relis tepasi. 3 joyda kiraskan savol. 3 joyda bor. Bitta ponni 2 ta 1/2 ta da. 2000 nechi degan yilini? 2013 ekanda mana shu kiringlar ostida bor ekan kiraskasi. Buni kapotni chizig tepasida bor ekan. Mana uni relis tepasida. Bu relis tepasida bor. Bu tepa bu tomonda. Nimaga eshigiga ham o'tmagan. Qolgan joyi toza. Top toza. 3 joyda kreskasi bor ekan aka, bir 10-15 bor hisobga ko'rasizlar. A shunaqa. Qolgan joyi toza ekan. 2013 probeg qancha buni? 368 ming o'ziniki. 368 ming o'zini radnoy, halol probeg. Yo'q, lekin balonlar yaxshi ekan holati. To'rttasi bir xil. Hadoy qilib qo'yishdi, ulovlar almashtirib qo'yishgan ekan do'stlar. Chiqullari bor, Leoning puli joyida. Probegi 368 ming bosib o'tgan masofasi bor ekan. Qayerda mashinasida aka bu? 8-qum Sharxon. Sharxondan kelishdi aka, mana sizlarga. Bu nur xotoma ko'rinishlar. Aka men sizlarga ham jobi motor, karobka. Davolasa men ne yapaman mana bir hafta. Shunkalari ham bor. Aha. Zo'r yurishlari ham. Rasvot yo'q. Gap yo'q. Akalar, motor, xadavoy, moslarga javob deyishyapti. Mashinamiz eshiklari ham shunga qilingan. Nech bo'ldingiz aka buni? Internetda ko'rganman bu akani. Like, podpiskalar bosyapsizmi shuqilib? Yaxshi, narxini ayting buni. Yaqinlashtirib 5 ta o'tib beraman. Akalar, 5000 dollar deyishyapti. Yaqinlashtirib albatta kamini qilib berishadi. Variant bank nimadir berasizmi nasiyaga? Ha, bank. Qancha pul borga berasiz aka nasiyaga? Yo'q, variantga bera olmayman. Bankga berasiz. Qancha bo'lsin cho'ntagida? Barteri bo'ladi unda. Barteri bor. 1000 puli borga bank chiqarib bera olasizmi? Yo'q, 1000 ga chiqmaydi. Qancha puli borga chiqadi? 2500 ga chiqadi. 2000 puli borga bank orqali savdo qilib berasiz. Qancha qildi naqdga bermaganingiz realni oluvchi? O'tgan bozor 4.5 qilish. 4.5 mingga bermas o'tgan bozor. Juma bozor, kecha juma bozor. Bu bozor qisachi? Yo'q, qo'sh teparoqda gaplashamiz. Yaxshi, nomer ayting. Gapni nomerni aytib qo'ying. 90lik 257 27 78 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Charchimay aka, savolingiz bo'lsa. Sizdan mashinaga mashina? Xush bilsak bilam. Shartmas. Narxi bilib ketsamchi. 5.5. Yilichi. 2013 5.5 ming dollar deyishyapti. Sal pastroqqa tushaylichi, yil yangilardan-a. Sizlardan mashina boki, u bu. Xush bilsak bilam. 10 dollar 16. Nechchi bo'ldi yili? 2013 shartmas. Narxi nech bo'lyapsiz 13? Narxi nech bo'lyapsiz? 5.5 kam. 13 5.5 kam bor. Yil necha aka buni? 2010 nargisi 16 mashinada olib qo'ying. 2010 16. Ma'lumot kimdan so'raydi? Kelasizmi o'zingiz? Bor ma'lumot, dukan bor ashyo. Odam bor, gapi. Akalar, 2016 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Damas 2 345 ming probegi bor. 5.5 ming akalar dollar kami bor deb yozib qo'yishibdi. Hop, boksib yetdi mana sizlarga. Aliyuz aka, qayerdan boshlansa aka bu? Oltin keldi mashinasi. Oltin yo'ldan kelishdi mana sizlar akalar. Eshiklari, shiftga, chixollari bor, polik lining joyida. Polning salonlari. Miqtay hoch tog'a. Yaxshi. Gap yo'q. 343 ming probegi bor. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi 20% 25% bor. 25% yana foiz kraskasi bor ekan. Salonlar orqa tomonidan, linoleumlar holati yaxshi, chixol hammasi. Joy joyida. Xo'p bo'lar. Tayyorlikalar ham bor. To'rtta balonlarimiz yangi holatda. Dokumentlarga javob aka? Dokumentlarga javob. Shunga yo'q-a? Shunga qilishmagan orqa tomonda. Nimalari yaxshi aka buni? Most, xadavoy, korobka. Namayon yaxshi holatda. Nech bo'ldi yaxsa 2006 aka? 5500 ming kam bor. 5500 dollar kamini qilib berishyapti. Yaxshi. Xo'p, bermaganingiz bo'ldimi mana so'ramas aka? Sotmaganingiz. Yo'q, hali. So'ragani yo'q. Variant bank naqd. Ishtiriga faqat. Akalar faqat naqd puliga so'rashgani 5000 da atrofida o'tib bering aka deyshyaptgan. Akamiz hozircha sotmayapti. Xo'p, narxini aytmasin, nomerni aytib qo'ying aka. 91. 91 lik. 485. 2100 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Charchamay aka, nechchi buni yili? 10 deyishganda. Narxichi buni? 5000. 5000. Akalar, 2010 5000 dollar deyishyapti bunisini. Ana balonlari. Yaxshi, maloshi svetda tarifkalari bor. Kraskachi bunda? Bunda kraskalari hozir 10-15% bor. 10%. 10%. Rasvotlari yo'qmi? Yo'q, yo'q, rasvotlari yo'q. Rasvotlari yo'q. Dovush yo'q. Musa dovushlari yo'q. 10% kraskasi bor. Poli, patalon ham yo'q. Qayerdan mashinasi bu? Bu ham oltin yo'ldan kelishdi akalar, buni ham minib, mana sizlarga. Probeglarimiz yo'q endi buni. Linonim chixollari joy-joyida. Yaxshi, hoji tog'a mashina. Yaxshi. Patalonlari ham ko'rinadi ekan. Nima deymiz endi? Tayyorlikchilari bor ekan, tayyorlikka qilib qo'yishgan.
Mana sizlarga. Benzin gazga yuradimi bu? Yuradi. Benzin gazga yuradi. Nech pul degandingiz? 5000. 5000 kamiga berishyapti. Yaxshi. Nasib bermaysizlar buni? Yo'q, naqqa. Faqat ishtiriga. Mo'mingiz aytib qo'ying. 91lik. 485. 2100 telefon raqamlariga telefon qilasizlar. Hoji tog'a narxlar qanaqa bo'lyapti endi? Fikringizcha? Arzonlayaptimi? Yaxshi. Sadoylar bersa. Xo'p, qani hurmatli akalarim, yuraylikchi pastroqqa yil yangilaridan so'rab-so'rab, xush kelsam bilan buni. Nechchilik? 20. Akalar, mana sizlarga endi yil yangilarga akalar qatoriga o'tdim, yil eskilarni oldim. Aralashtirib olib beryapman sizlar uchun. Like, podpiska bosib qo'ysizlar bo'ldi. Bunisini yili 20-chi yil ekan, sveti oppoq svet ekanlar. Kerakchi buni 20 da aka. Toza mashina. 7000 kami bu. 99000 yurgan. 100 ming ham yurmadi. 99 bergan 7000 dollar naqd pulga kamini qilib berishyapti. Qayerdan mashinasi aka bu? Aka Sharxondan. Sharxondan kelishdi. Bugun Rasa Sharxondan mashinasini olyapmiz akalar. Ko'ryapsizlar 99 ming prebegi bor. Linonim chiqovlari hammasi joy-joyida, salonlari ko'shinli material bilan urib bosib qo'yishgan. Hozir olamiz uni ham. Mana salonlar. Ko'ring. Yaxshi. Aka motori, hadovoy korobkasi boyaki? Zo'r holatda. Hadovoy ham bor. Gap yo'q. Dehqonchilik bu. Akadagi tirikchilik, rasullar umman yo'q deyishyapti. Liboy dokumenti gaplashamiz, tayyorlovkalari bor. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Pollari ham yaxshi holatda, polning salonlarini ko'rib ko'rasizlar. Yaxshi, 7000 kam bor deyshyapti. Boyki qo'lni qisgan bo'ldi, bo'lmadi, sir bo'lmasa bermaganingiz. 6700 sotmadingiz. Variant bank? Yo'q. Ishtirgan. Faqat naqd pulga savdo qilib berishar ekan. Bo'ldi, hozir nomerlarni oling. Davast. Nomerni aytib qo'ying. 91lik. 167. 11. 11. 71. 71 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Telegram, WhatsApp bor. Telegram bor. Telegram bor. Gap yo'q, hozir akamiz gapirib turgan. Assalomu alaykum. Akalar, obunachilar mana. Qayerdansiz aka? Qo'rg'ontepadan. Gap yo'q, Rossiyadan keldingizmi? Yo'q, yo'q, Moskvadan. Moskvadanmisiz? Ustalarimizga salom yo'llab qo'ying. Tanishlar bormi Rossiyada? Gap yo'q. Salom hammaga, musofirdagilarga. Pulni bosib yursin aka. Pulni bosib yursin. Narxlar qanaqa bo'ladi? Damas ko'ryapsizmi o'zingiz? Qanaqa ekan narxlar? Zo'r. Yaxshi. Mana 20 tozadan 7000 kam bor deyapti. Yaxshi, savolsa o'tib beradi. Yaxshi, lekin narsa bermasak ham hurmatli obunachilar. Mayli aka, charchamang. Nechchi buni sizlar aka? 16-17. 16-17 ekan akalar, mana sizlarga maloshni svetda. Salonlari ham nimalari chiqovlari maloshni ekanda, qaymoq rangda. Kraskachi bunda. Toza mashina bunisi ham. Probegi? 200 ming. 199 ming mashinamizni bosib o'tgan masofasi bor, mana akalar. 202 ming bu. 202 ming bosib o'tgan masofasi bor. Chiqovlar akalar, maloshli, linonim hamma yo'g'i bor. Javobi bir yurishtirishiga? Rasvodlari yo'q. Yo'q. Patologlar akalar, mana sizlarga ko'rinishli material. Tushunarlik. Charm xo balonlari holati yaxshi. Toza mashina 2017 yil ishlab chiqarilgan ekan. Yaxshi. Qayerdan mashinasi ekan bu? Oltinkel. Oltinkelda mashinasi. Nech pul deyapsiz aka buni? 6300. 6300 kamini qilib beryapsiz. Variant bank. Ishtiriga faqat. Bank ham qilib bermaysizmi aka bitta yantasini? Qilaveramiz. 1.5-2 pul o'rgich chiqarmikin bank qilib? Bilmayman, hech bank. Surishtirib ko'rsangiz, bo'lib qolsa qilaveramiz. Yaxshi, nomer aytib qo'ying. 91lik. 167. 1171. 1170. 1. 1 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Charchamang, savdoingiz bersa. Xo'p, so'raymiz yana. Bitta ham ta yili yangiroqdan. Egasi yo'qmi ekan buni? Assalomu alaykum, ochiq. Qo'shsam bo'lami yutuqqa? Yo'q, men telefonim yo'q, yaxshi. Unda yurtdoshlar uchun narxini bilib ketsam bo'ladi, ma'lumot to'g'rimi? Nechchi mashinangiz o'zi? 20. 20. Kraskasichi? Kraskasi 10%. 10% kraskasi bor. Yili 20. Probegi? 200 ming. 200 ming bosib o'tgan masofasi bor. Narxini nechil qo'ydingiz bozorga? 6200 ga beramiz. Bu bo'lishimi, kamyon bundan? Endi 50 dollar o'tdi. O'tib beradigan joyi bor. Akalar, mana sizlarga bitta yaxshi ma'lumot, 20. Kraskasi 10%, mos korobkalar yaxshi holatda 6200 dollarga kamini qilib beramiz deyishyapti. Shu 10% kraskasi bor ekan, xolos buni. Qolgan joylari javob deyishyapti. Gap yo'q. Ey, telefon nomer qo'yishmayapti akalar, manzil Anjon mashina bozori. Charchamayman aka. O'p. Savdo ketmayapti bunga. Savdo ketyaptimi? Ha. Nechi yangi o'zi narxini bilib ketaylik. Sotib oldim buni. Sotildimi? Ey akalar, baraka yo'q. Nechi yili? 18. Narx qancha ketdi? 6000 arzon. Akalar, 2018 6000 dollarga baraka bo'lgan joydan Anjon mashina bozorida akalar, mana sizlarga navbatdagi ma'lumot. Telefon nomerni olishda ham kerak, sotilgan mashina ekan. Kraskasi qanaqa edi ekan buni aka? Voy, kraskasi qanaqa edi ekan buni?
Toza moshinaydi, akalar. Toza moshina sotilibdi. Hey, akam charchashyapmi? Akalar, baraka bo'lgan joyda. Assalomu alaykum, hoji tog'a. Bardan baquvat. Charchamayapsizmi? Ishlar yaxshimi? Bo'ldi, bo'ldi. Ketyapti shu efir. Yo'q, yo'q, qanday? To'qqiz. Sizdami moshina? Ha, moshina sotildi buni. Ha, qanchaga sotilganini ayting. 14. 5000 kam? 50. 50 so'm kam 5000. 4950 ketdi. 4950 ketdi bu. Akalar, 4950 ga ana sizlarga baraka bo'lgan moshina. Yaxshi. 2009 bor. Qaysi biri sotiladi? Ha, ha, ha. 2009. Ha, ha. Mana kelin. 2009. Kraska qachon bunda? Kraska bor edi bir 20% bor. 20% bor. Probek qancha buni? Probek qancha? Assalomu alaykum, voy obunachilar, mana akalar. Musofir yurtdagilar, voy amakilaklarni bosing. Qanday? Amak nechchi? 435 000 yuribdi bu. 435 000. Endi narxi 38 dan kam o'tib beramiz. 38 kamini qilib beramiz. 38 kamini qilib beriladi. 2009 deganmiz. 2009 bu. Akalar, mana 2009 lar teparoqda ham ko'rdim. Akalar, arzonroq varianti bo'lyapti sizlarga videomizda. Eng arzon Damas mana shu bo'lyapti. Akalar, xato bo'lmaydi. Rasvoddan gapiring hoji tog'a, javobmi? Ozgina bor, yo'q emas. Ha, boshlanib qoldimi o'zi? Akalar, rasvodni boshlanib qoldi. Yaxshi. Kelishib beramiz, deb kelishib olsak. Kelishib olsak o't beradigan joyi bor, aka. Kecha ko'rsating mashinangizni, to'xtang. Balonlarimiz holati yaxshi, to'rtta balon, chixollari bor, nilon naq qo'yishgan. Salonlari 435 vakila bosib o'tgan masofasi bor mashina. Qayerdan boshlasi bu? Oltinko'l rayonidan kelishibdi. Bari ham bor ekan, ikkita kalonka. Patologlari ko'zingni. Maladis. Hamma yo'q ishlaydi aka. 2009 deyilar, tayyorlikchilari ham bor. Benzin ham, gaz ham yuramiz. Yuradi. Ye gap yo, benzin gaz bezatgas. Yaxshi. Nech pul deganingiz aka? Bo'lishi? 3.5 ming, telefon qilish o'rsin. 3.5 ming kamini qilib beryapsizlar. 3500 dollar kamini qilib berishadi. Nomer ayting aka. 97lik 839 0505 telefon raqamlariga telefon qilmanglar. Nasiya bermasmidingiz buni? Yo'q, naqsa. Afsuski, nasiyaga savdosi yo'q. Banki bormi? Banki bor. Qani grafikasi bor? Ko'rsating bitta oling. Yo, grafikasi. Uydan? Qaysi bankdan qarzi bor? Vodiy taraqqiyot. Qancha qoldi qarzi? 9 million 2 yillik. 9 million so'm qoldi. Foiz to'lanmagan. Nech pul berasiz uzib olishga? Mashina ayirib yuboramiz. 9 million ayirib yuboramiz. Ha. Nech bo'ladi shunda 9 million ayirib yuborsak? 5 dan 9 ayirib yuborsak. 700 dollar ayirib yuboriladi-da. 2 yillik yo'm, 2 yillik to'laysiz. 25 ta atrofda gaplashamiz ekanda, ha? 2.5 ming dollar atrofida gaplashamiz ekan. Do'stlar, akaxonlarim, ana sizlarga shikolatidan bo'lyapti akalar. 2.5 ming dollar atrofida gaplashamiz ekan. Mana tayyor qarzi ham bor ekan. 9 million so'm 2 yilga qarz bor. Lutsh olib uzib olgan yaxshi ekanda, navbatsiga sekin, ha? Shoshilmasdan. Kira ana qilib. Yaxshi. Nomeratingizmi bunga? Nomerlar, Telegram, WhatsApp bor. Telegram. Akaxonlar, Telegram, WhatsApplari bor. Charchamanglar, savdoylar bersin. Hurmatli obunachilar, mana shu yerda sizlar bilan xayrlashib qolyapman. Tinch, otdi. Xo'p bo'ladi. Do'stlar, mana shu yerda xayrlashib qolyapman. Sizlar bilan kelib Muhammad Ali bo'ldi, Ali Uskan admini. Anjon boshda bozordan, katta arzon bozordan kelar. Xudo xolasa, reportajlarni oldik. Hozirda bitta fikringizni bilmoqchiman. Omad hammaga ishlarga rivoj. Nahrovodan gaping bizga. Xudo xolosa tushyapti. Tushyapti. Bemalol kelib savdo qildi. Kambag'al minadigan davr kelyaptimi? Keldi. Musofirlar bilan yuchiradi. Musofirlarga bizga hammasiga omad tilaymiz. Duo qilib berasiz, ko'rdingizmi? Bitta musofirdagi yurtdoshimiz obunachi ko'rdi. Duo qilib berasizmi bitta? Hammasini. Iloho amin. Aha. Kasbiga baraka. Aha. Qanjallarni saqlab, umrlarini uzun qilsin, amallarini. Iloho amin. Bola chaqalarining oldiga tinch salomat kelsin. O'zlarini nima talab qilsa, Alloh. Iloho amin. Alloh akbar. Musofirlar uchun mana akalar, hoji tog'am va butun xalq duo qildi. Charchamaydi. Akalar, sog' bo'lasizlar. Like, podpiskani bosib qo'yish mutlaqo tekin, esdan chiqmasin. Sizlar bilan Anjon boshda bozordan kelgan Muhammad Ali. Kelar yaxshi bo'ldi. Aha. O'sha tog'a qani? O'sha tog'a bilmadim endi. Ko'rsatuvdi. O'tgan videodami? U tomonda to'g'ri tog'a. Sotilgan ketgandir mashinasi. Nomeri aytdi. Bilmadim aka, bitta videoga kirasiz, boshqa yerdan ko'rsa, hoji tog'a duo qilgan joyga o'tsangiz, nomerini qo'ygan. Haligimi 1000 puli borga 3 yilgacha variant berib yuboraman deganmi? 3 yil puli borga, ha, shunaqalar ham bor-da. Assalomu alaykum. Charchamasmi aka, bardan baqir. Qizi dardim aka, biz yaxshi. Podpiskada bo'lgan ish qilib, like, podpiskada. Gap so'z yo'qmi? Sheringlarga. Rahmat aka. Akalar, mana obunachilar. Assalomu alaykum. Gap yo'q, assalomu alaykum. Charchamanglar. Namas olyapsizlarmi? Soqqani bosib keldinglar. Gap yo'q. Akaxonlar, xayrlashib qolyapmiz. Like, podpiskani qizg'anmaysizlar degan umiddaman. Anjondan maxsus bo'ldi. Sog' bo'lasizlar.